Assalomu alaykum hurmatli opajonlarim, akajonlarim, yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Xush kelibsizlar ushbu videoga. Videom uchun uzr so'rayman, chunki bilmaysan, hozir qoralash, yomg'ir kelyotibdi. Bugun men sizlarga mana shu pul topar mashinalarning narxini ko'rsataman. Hamma bu yerda har xil modellar bor. Qani demak, marhamat qilib tomosha qiling, boshladik. Так, mana ana shu mashinadan boshlaymiz. Так, boshladik. Qani probegi qayerga yozilgan desam, probegi cho'ta yozilmagan. Так, narxi 1 460 000 rubl. Mana, narxi 1 460 000 rubl. Так, bu pul topar mashinalar o'zimizda bular vaqti dahshat pul topish nima qiladi? Так, уже мы это гидравлика подъемаем бор. Так, мы на кюрот слава. Так, икта шасси, манам ча дашмасам. Так, в общем, мана уж бу машинаны айлантырып слава кюрстам. Так, мана кинги машина хам ивеко дашмасам. Номаны тюрят камусам комментарий дьоз болдырингла. Так, buni narxi 1 million rubl ekan. 2012-yil va 580 km yurgan ushbu mashina. Так. Mana. Buni ham orqasida gidravlikasi bor. Так, hammasi bular mana. Hozirraz mana shu ikkovini ham orqasidan ko'rsatib qo'yaman, oldindan narxlarini ko'rsataman. Так, bular ham yopiq manimcha. Hozir ochib ko'ramiz. Da, yopiq ekan. Hammasi yopiq ekan. Так, 1 million 400 000 rubl turadi va 10 tonnani ko'tarar ekan 2011-yil. Probegi yozilmagan. Так, bu ham 1 million 450 000 rubl turadi. Probeg 508 km, 508 000 km yurgan. 2012-yil 10 tonnani ko'taradi. Ikkami bir xil ekan. Так, mana yana bitta Iveco, bu cho'ta svejroq ko'rinibdi ulardan ko'ra. 1 million 460 000 rubl 733 km yurgan. 2012-yil narxi 1 million 460 000 rubl. Так, hozir buni orqasidan ko'rsataman. Так, bu Suzuki'ning narxi, Isuzu'ning narxi qo'yilmagan ekan. Так, mana hozir ko'ryapsizlar. To'g'risini aytsam, men bunaqa mashinalarga tushunolmayman. Shuning uchun o'zim bilgancha sizlarga ma'lumot berishga harakat qilaman. Hammasida gidravlika bor bularni. Так, bu Isuzu edi. Narxi yozilmagan. Так, mana bular hozir ikkovini ham oldindan ko'ramiz narxini. Mana ketdik, hozir oldindan ikkalasini ham narxini ko'ramiz. Так, bu ikkinchi Isuzu, buni ham narxi yozilmagan. Так, mana ham bitta Iveco ekan bu ham. Так, narxi 1 million 450 000 rubl, 2011-yil, probeg 708 000 km yurgan. Так, man buni ham narxi yozilmagan ekan, shuning uchun menimcha qiziq emas deb o'ylayman, narxi yozilmagan bo'lsa. Так, nolani hozir orqasidan ko'rsataman. Так, shu yerda man, bu ham man. Hammasi hozir man. Так, hammasi manlar ketyapti. Man emas, просто bu mashinaning nomi man ekan. Так, Ford, bilmadim, shu yerda narxi yozilmagan bo'ladi. Так, дальше furalar chiqibdi. Bu furalar narxini man oldingi videoda ko'rsatganman, adashmasam. Так, mana bu hamma o'sha manlar. Cho'ta ham birontasi narxi yozilmagan ekan. Cho'ta birontasi narxi yozilmagan.
Так, ну в общем, хамас ула гидравлик екен. Так, ана ула хамасын нархыны көрсеттім. Шушын шунге ориентироваться қылып, дальше хам бұлы оласылы. Так, кейінгі видеодан өрді тракторлан нархыны көрсетшке аркет қаламан. Фуралан нархы бөсе уже чыққан. И бұй ерді фуралан прицепі йоғы екен. Агар сілеге шу керай өсе, ман албатта оны хам топып, сілеге нархыны көрсеттаман. В общем, мана шуны қагапла. Mana hurmatli akajonlarim, pul topar mashinalar narxini ham ko'rdingizlar. Agar sizlarga ushbu video yoqqan bo'lsa, shundaygina bitta alangali like'ni bosib yoringlar. Haqda yana shu nimani sizlar narxini bilmoqchisizlar, iltimos so'rayman, kommentariyada yozib qoldiringlar. Shu любой вообще абсолютно любой нерсан, просто nima narxini siz aynan siz bilmoqchisiz. Shuni kommentariyada yozib qo'ysangiz, men juda xursand bo'lardim. Yana agarda iloji bo'lsa, agar qiyin bo'lmasa, shundaygina pastga tushib, mashkunobkan bosib qo'yib, o'znar kanalini podgorshka qilib qolishlaringizni so'rab qolardim. Sizlar bilan bo'lsaman, ismim Lazizbek. Xayr, ko'rishguncha, hozir keyingi videodan narizka bo'ladi. Marhamat qilib tomosha qilinglar va iloji bo'lsa, как всегда, o'znar kanaliga obuna bo'lib, podgorshka qilib qo'yinglar. Xayr. Так, ushbu videoni mana shu oq Mercedes'dan boshlaymiz. Так, мен үшін машинчі ем дақшады, а? 1 миллион, адашмасам, где-то 15 мін долларыла бөлады. Бұл машинан нақын көрабыз. Бұл машинан бұры, жүрін чықору олып, бойге қойып, маза қалып айда сәйсе бөлады. Дискеге ваши кеп, йо. Так, салон қам ваши дақшады.